Hammaga assalomu alaykum. Kamilot o'quvchilarga qulayliklar yaratishda davom etadi. Endi siz CEFR uchun speaking hamda writing mock testlarini onlayn topshirishingiz mumkin va 7+ va C1 darajasiga ega bo'lgan o'qituvchilardan детальный feedback olasiz. Va bu xizmat yordamida imtihondan oldin kamchiliklaringizni to'laqonli bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Xizmat narxi har bitta section uchun atigi 20 ming so'm. Buning uchun, do'stlar, sizlar bizni Telegram ham Instagram kanallarimizdagi ilovaga kirishingiz kerak bo'ladi va bu yerdan bizni platformaga kirasiz. Kontent tugmasini bosgandan keyin sizda variantlar bo'ladi. Ikkita tanlov bo'ladi: speaking mock hamda writing mock. Va xohishingizga ko'ra bittasini tanlaysiz. Biz CEFRni tanlaymiz. Va nechinchi mock topshirish tanlaysiz, do'stlar. Va albatta ism familiyani yozasiz. Shu bilan testingiz boshlanib ketadi.